Assalomu alaykum aziz obunachilar, Chinoz o'zgargan yashadi, qadrli azim xolislar. Bugun 2024-yil 13-oktyabr, Chinoz mol bozorida buqalarga ko'tdi, yirik buqalarni yaqin joyga qo'yamiz, ketdik birgalikda. Assalomu alaykum, qaysi biri? Uchalasi. 3ta buqamiz aka mana. Qaramay faqat. Bo'ldi. 1. Birinchi buqamiz. Bo'ldi. Birinchi narxi qancha aka? 15 million olmay aka. Hajim olmay. Buqamiz narxi qancha aka? 15 ta kam. 15 million kami bor. Toraja qo'yilmadi. Yo'q, qo'ymadi. Chamizda qancha chiqadi? 310 ta, 300 chiqadi. 300 tepasi. Gap yo'q. Bozor qildim-da. Qancha qildim? 13 ta qotdi uchalasini. Ha, deb 3 ta sem sizga qarab, 1, 2-si. Narx qancha so'rayapsiz bunga? Bu ham 15, bu ham 15 aka. 3 ta, qolgan 15 dan 45 so'rayapsiz. Kami bor. Bular qancha qildi ichiga degan? Quyuq suyuq 39 qildi aka. Bir joyda quyuq suyuq 39 deb bermadi. Yana 1 million qolsa beringlar. Ancha o'tdi. O tepe çıkış yereyim mi? Evet. Bu kadarın 39 gibi bir şey vardı. Onlar da gelene. Onu özüyle koru, özüyle baka veririz de. Bu kadar bana sınırlar o da o kadar. Üçüncü sene. Bu kadarın o da o kadar zorları. Çınaz kovdu. Kızı kanlarına telefon kaldıramaz mı dostum? Ay sen o kadar. 97 li. 766. 766. 73-57. 73-57 alaqa chiqasizlar. Ismingiz? Abdulaziz. Abdulaziz, paxtani olasiz. Ha. Eski Toshkent. Eski Toshkent. Charchamel aka. Akamiz har doim yaxshi buqalar bo'lgan. Telefonga buqa kerak bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Mana shu buqalar sotiladi. Aka charchamang, bozorda bo'lsa kuningiz sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, xormi aka, yaxshimisiz? Kayfiyat yaxshimi? Shep olib keldingiz buqalarni zo'rini? Zo'ri. Mana boqaman akalarimizga, o'zimizni jaydari mesli buqacha. Yoshga to'lgan. 1 yosh bo'ldi endi. 1 yosh. Xudo xolsa 1 yosh bo'lgan. Bo'yi 130 bo'lgan, 120 130 atrofida. Qancha so'rasa ki bunga? 10 so'rayapsiz, kami bor. Biz uzoqdan olaylar. 13 bor, 10 so'rasiz, kami bor. Bozor qancha qildi? 11.5 qilyapti hozir. 11.5 ga berishmadi. Qancha yuki bor aka tirik vazni? 200 tepasimi? Qancha nomiram? Mana mana onu. Bizoq hali 1 yosh. 1 yosh bizoqcha. Mana deysiz. Boqaman deganlarga, ha? Xudo xolsa shu huzur. Yosh nima bilan? Yosh, yosh, dalani ko'rsa, ko'ring boqishga bo'lsa. Gap yo'q. Oqa qiziqqanlarga nomer qoldirasizmi, shep? Ayting nomeringizni. 99. 99 li. 403. 403. 2565. 2565 aloqasizmisiz? Suqrob. Suqrobga aloqasi, mana shu buqa sotiladi xudo xolsa. Akamizdan har doim shu buqalar bo'ladi, aka? Ha, buqa bilan shug'ullanib. Charchamang aka, bozoringiz bo'lsa kuningiz qani sog' bo'ling. Xontama bo'lmasin, bermayman ham 14 ham. Yo, mayli, mayli. O'z qancha so'rayapsiz narxi? Assalomu alaykum. 15 dan 50 ning kami bor. 15 dan o'tib beradigan joyi bor lekin. Aka, tirik vazni qancha chiqadi mana shu turishda, aka? 400 kelaga. 400 atrofida. Gap bo'lish mana. 15 so'rashyapti, kami bor xudo. Joy bo'lsa 400 ta keladi xudo. Tog'a mana. Tog'a ko'rinmay qoldi oxir paytlar. Shu yerdamisiz, shu yerda o'tirib turaymi? Katta mol. Duoq turasiz, yoshlar, yoshlar duoq turasiz. Mana bu qora buqani so'rayapsiz, aka, qora buqani. Qora 20 million qilyapmiz. Bermadinglar. Ha, sizlar qildinglar, bermadinglar. Siz adashdingiz-ku, adashdingiz. Keyingisi, aka. Nima bo'ldi? Keyingisi qola. Keyingisini olib berdim, 20 million 500 ga olib bergan. Olan, ha? Ha. 20 million. Nima bo'ldi, Muhammad? Mani pulim chiqdimi? Jajada manga 300. Ha, mana muallimimiz hozir 28 ga baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi. Qaytadan, ha, bo'ldi. Gap yo'q, barakasini bersin. 20 million 800 mingga baraka bo'lgan sigirimiz buqamiz. Hey, xormaylar, assalomu alaykum. Mana buqam sotilyapti. Yerigida to'laganlarga xudo qolgan. Chinoz buqa bozor. Aka, bunga qancha ro'z? 30 million kami bor. Gap bo'ldi. 30 million so'rash kami bor. Qancha qildi bozor? 21. 21 oyoqli. Taroz demin taroz. Yashay mana akam savdo qotdiganlar. 46 ta taroz deb so'radilar 21 oyoqqa. Savdo bo'yapti mana. Qayerdan ol aka? Shirok. Shirok. Nega bidonka? Bugun ko'pga 30 ming deb mollar. Qani sanalar olaman deganlar. Savdo bo'yapti akamiz savdo qotdilar. Bozorlar mesela charchamaylar. Mana bu qamiz 25 ming 800 ga baraka bo'ldi. Ko'rgan olay, bu qattiq xudo xolos zo'rlar. Toraja qo'yilmadimi aka? Toraja qo'yilmadimi? Yo'q. Toraja qo'yilmadi. Bu qayga 25 ming 800.
alakası yok, çok zor. Torazı koyuştu, 570 lira çıktı mı? 3 lira. 573 liralık bu kadar. Bana, 25-28 lira bırakıyor bu. Gel bu. Alakası yok.